O'zbekistonda mandan 10-15 barobar ko'p topib, imijimida pulini qilib yurgan odam ko'p. Ko'p, juda ko'p, balki 100 barobar ko'p pul topayotgandir. O'tirib bitta knopkani bosib topayotgandir. Masalan, hech ko'rinmaysiz. Ko'rinmaysiz, ko'rinmaydi u odamlar. Ko'p, man yo'q deb aytolmayman. Bor. Ayrimlarni bilsam kerak. Shunaqangi pul aylantirishadi, masalan, man masalan tushimga kirib chiqdim. Uni fokus shu. Hech kim ko'rinmasdan chekkada katta pulni aylantirish. Mani fokusim boshqa. Ishlab chiqarish, mahsulot sotish, mollarni tarkibini ko'paytirish, ham madaniyatda bo'lish, ham sportda bo'lish, ham ishlab chiqarishda bo'lish, ham oziq ovqatda bo'lish. Bu mani fokusim. Fokuslarim bo'lgan. Chunki maqsadim.